yo'qotildim. Neki yoshligimda juda ham ko'p yutqizganman. Men hozir ham ayta olaman bu gapni. Eslab ham olaman. Qanchalik mashg'ulotlarni ko'p qilmasam-da, qanchalik niyat qilmasam-da, lekin juda ham ko'p yutqizganman. Lekin sabrning tagi oltin, mehnatning tagi rohat deydi. O'sha uchun yoshlikdan nima bo'lishidan qat'iy nazar, faqat oldinga intilish kerak ekan. O'sha maqsad sari tura olishni bilish kerak. Har qanday sportchi yiqilgandan keyin u tursa, agar u menimcha o'zining xarakteri bo'ladi har bir insonda. Agar mana shunaqa xarakter bo'lsa, agar insonda iroda bo'lsa, agar irodali sportchi har doim yaxshi natijalarga erishadi. O'sha uchun ringga chiqqandan keyin orqaga yo'l yo'q. Butun O'zbekiston qarab o'tiribdi, butun dunyo qarab o'tiribdi, ishonib ota-onasi qarab o'tiribdi. Ringga chiqqandan keyin raqib bor, siz borsiz va to'rt burchak ring bor. Ishlash kerak, g'alaba qozonish kerak, hech qachon taslim bo'lmaslik kerak. Taslim bo'lmagan sportchi albatta g'alaba qozonadi.